Ben Romalilerini bilemem dedim. Kanakalıyım dedim. Ha sen bilesen etrafında uşa haram hariç işini kılıp yürüp onu berkitiş için Romal uğravalgan adamlar bilen yürüpsen sen. Şuna kadar adamlar bilen. Doğrusunu istem seni görsem köngülüm eyliydi. Assalomu alaykum, matbuot sevar, muhokama sevar xalqim, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Aziz vatandoshlar, juda ham chiroyli javob bo'ldi. Hozir o'zingizlar har bitta nuqtalarigacha ko'rib, eshitib olasizlar. Sizdan iltimosim, bu video kengroq tarqalishi uchun atiga bir donadan like bosishingizni iltimos qilaman. Kimda-kim like bosgan bo'lsa, iltimosimizni yerda qoldirmay, Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat deb videoni boshlaymiz, marhamat. Assalomu alaykum, yana bir bor aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz vatandoshlar, eslatib o'taman, bu kanal faqatgina sizlarga xizmat qiladi va bilasizlar, bu kanalga obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Pastda podpisasi tugmasi bor, o'shani bosib obuna bo'lishingiz mumkin. Yana bitta narsa, bu videoda bemalol kommentariyasiga o'zingiz fikringizni qoldirishingiz mumkin. Bu video bir nima deydi, o'rtalama video hisoblanadi, ya'ni siz ichingizdagi gapni o'sha yetkizmoqchi bo'lgan insoningizga bemalol yozishingiz mumkin. Aytaylik, Munisa Rizayeva bo'lishi mumkin, yoki umuman xalq bo'lishi mumkin, men bo'lishi mumkin, domla bo'lishi mumkin. Umuman aytganda, bu videoda turli insonlar tomosha qiladi, aynan san'atkorlar ham, boshqalar ham, ko'plab insonlar. Faqatgina o'sha Telegramlarda qisqa-qisqa yerlari tarqab ketdi. Hozir sizlarga to'liq javobni qo'yib beraman, o'zingizlar ko'rasizlar, fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. To'g'rimi, noto'g'rimi, siz qanday fikrdasiz? Demak, like bosgan bo'lsangiz, kommentga tayyor bo'lsangiz, marhamat, birgalikda javobni ko'ramiz. O'sha musulmonlarni muqaddas tushunchalarini oyoq osti qilib, musulmonlarga nisbatan o'zining nafratini sochish uchun o'zini kristman qalbim tozaman deb osmonga sakrayotganlar aslida o'zlarini g'irt kir odam ekanliklarini bilishadi birodarlar. Kir odamlar, isqirt odamlar ko'pincha qalbim toza deydi. Qilib yurgan ishlari ma'lum, kimlar bilan u minus ishlarni qilib yurgani ma'lum odamlar ular qalbim toza bo'lsa bo'ldi. Ichkaridagi o'zining jarohatini tashqariga mana shunday aks ettirgisi keladi. Bugun o'zini istoriyasiga Abrorjon deb yozib qo'yibdi, ya'ni minus. Ey minus, biroz kitob o'qigin, iltimos, kitob o'qingizgina. Kitob o'qimasdan faqat ko'kat yeyaverib, ya'ni dieta qilaman, men ozib yurishim kerak, figuram chiroyli ko'rinishi kerak, erkaklarni o'zimga jalb qilishim kerak degan ideologiya bilan sen ko'kat yeyaverib, oshqozoning sasib ketibdi, ya'ni miyangdan shunaqa sassiq gaplar chiqyapti. Bu gapimni sen yaxshi bilasan, atrofingdagi seni bilan birga yurgan shopirlaring, u bu odamlar yaxshi biladi shunaqa ekanligini. Ya'ni miya sasigandan keyin gaplar shunaqa sassiq chiqadi. Minus. Minus. Borgan sari minusga ketyapsan. Bu erga tegmagan ayollar ko'p. Masalan, deylik, iffatini saqlab, odobini saqlab yurgan ayollar son mingta. Lekin shu minusga o'xshaganlar erga tegmaganligi uchun, bularning hayoti har doim sahnada bo'lganligi uchun har kuni iloji borsa bitta boshqa bir erkakning nazarini, boshqa bir erkakning fikrini, nazarini o'ziga qaratgisi keladi. O'shaning uchun to'xtamay men haqimda gapirib, nomimni yozib, istoriyalariga Abrorjon deb qo'yotibdi. Minus. Seni aqling joydami, kallang ishlaydimi? Nima debdi? Abror Muxtor Ali, Abror domla bo'lsa nimaga qiymat qiladi, menga telefon qilmaydimi debdi. Sen jinni emasmisan? Minus, sen kallang joydami seni? Seni ering bo'lmasa sen menga nomahram bo'lsang, senga telefon qilamanmi? Telefon qilsam, unda ham gapirasan sen, chiqib aytasanki, menga Abror Muxtor Ali telefon qildi deysan. G'oyibdan, ya'ni ichingda nimadir aylanayotgan bo'lsa, uni tashqariga unaqa qilmasan. Kallangni ishlasan, to'poyliging ma'lumda, kitob o'qimaysan sen, ya'ni bitta kitobni bersa boshidan oxirgacha o'qimasdan uxlab qolasan. Oshqozoningdagi ko'katlaring biroz bichilib ketib qoladi kitob o'qisang.
Qo'ysan, aralashma unaqa narsalarga. Domlalarning ustidan kulma, uzoqqa bormaysan. Hazrat rahimahulloh katta ketma. Bo'ying tog'lardan o'sib keta olmaydi. Yerni teshib chiqib keta olmaysan degan gapni oyatdan aytganlar. Qur'oni Karimning oyati. Abrorjon deb yozib uni menga tegishli qilmoqchi bo'lmasan, senga ham tegishli. Senga ham tegishli. O'zi e'tibor bermang, bermang deb yozibdi ko'pchilik. E'tibor beradigan narsa emas, ya'ni kimdir bunga aytayotgan PR deyapti. Menga PR nima keragi bor? Meni ko'pchilik taniydi. Ko'pchilik bilib, tanib, tanish orqali pul ishlamayman ki, menga umuman keragi yo'q ko'pchilik meni tanishligi. PR mavzusi ularga tegishli. Mana shunaqa qilib gapirsa, unga qarshi kimdir gapirsa, PR qiladi. Menga kerak emas PR. Minus, menga PR ham kerak emas, san ham kerak emas. Seni unaqa sassiq gaplaring ham menga kerak emas. Lekin haddingdan oshyapsan. Avval biroz tavba qilganroq ko'rinding. Men senga chiroyli yaxshi gapirdim oxirgi intervyuda. Savol berganlar uchun gapirdim, sen kirib savol berganing uchun gapirdim. Lekin mening hayotimda seni zarra qadar qadring yo'q. Bilaman, bizni ham seni hayotingda qadringiz yo'q. Lekin bizni ham hayotimizda seni sariq chaqalik qadring yo'q. Sen televizorda qattadir ko'rinib qolsang, o'chirib qo'yamiz uyda. Yoshlarning axloqini buzmasin buni ko'rinishi deb. Shunaqa darajadagi odamsan sen. Biz tushunchamiz shu, nima qilaylik? Biz minuslarni xohlamaymiz. Ayollarimiz, qizlarimiz, bolalarimiz ko'rishligini xohlamaymiz. Ko'rsa tabiati buziladi. Senga o'xshagan minuslarni ko'rsa, yoshlarning tabiati buziladi. Meni tushuncham bu. Biz ularning tabiatini buzmaslik uchun qo'llariga kitob o'qishdan boshqaga yaramaydigan kompyuterlarni berib qo'yganmiz. Sanlarni ko'rib ko'rsatmaymiz deyshib. Domlalar kelib dam solib qo'yadi deydi. Bilamiz qana dam solishi. Dam soldirib yurgansan-da bilasan shuning uchun. Senga domla ko'rinishida soqol qo'yib, boshiga do'ppi kiyib olib, bir burchagida xata qilib olgan odamlar bor. Domla emas ular. Lekin sen qatnab yurgansan, bilasan ularni qanaqa dam solishligini. Uni sen domla deb odamlarga umumiylashtirma. Umumiylashtirma. Umumiy domlalar unaqa emas. Domlalar nomahramga o'zi yakka kirgizmaydi xonasiga. Birorta mahraming bilan kelgin deydi. Mabodo dam soldirgani kelsa. Sen dam solishdan boshqa dining yo'q-ku seni ya'ni. Biroz qo'porroq gapiryapman minus. Sen aytyapsan bilaman deyapsan. O'tgan safar ham aytdingki, men ro'mollilarni bilaman deding. Qanaqaligan deding. Ha, sen bilasan atrofingda o'sha harom xarish ishini qilib yurib, uni berkitish uchun ro'mol o'rab olgan odamlar bilan yuribsan sen, shunaqa odamlar bilan. Ularga ro'molni muqaddas tushunchasi yo'q. Ularga ro'molni muqaddas tushunchasi yo'q. Shuning uchun ularni bilasan sen. Hamma ro'mollilar sen aytgandek emas. Ha, domlalarni bilaman men, dam solib qo'yadi bilaman qanaqaligini. Ha, bilasan-da, sen qatnab yurgansan, demak. Ya o'zing guvoh bo'lgan narsangni aytyapsan. Lekin senga men bir narsa bildirib qo'yay, aqlingni, kallangni ishlat. Sen ko'rgan domla hamma domla degani emas u. Domla qo'shtirno ichidagi domla u. Senga o'xshaganlarni chaqirib olib, domla ko'rib olib, pulingni oladi, boshqa narsangni ham qiladi. Uni sen domlalar deyma. O'zingni basharangni ochyapsan. Xo'p. Istoriyasiga qo'yib qo'yibdi meni minus. Abrorjon deb qo'yibdi. Ishqilib meni sevib qolgan bo'lmaganda barmog'ingni tishlab qolasan. Chunki to'g'risini aytsam, seni ko'rsam ko'nglim aydiydi. Bu endi biroz anekdot sifat gapirdim. Ya'ni senga o'xshaganlarda sevgili bo'lmaydi-da. Sen kimnidir sevib qolsang, seni sevging rost bo'lmaydi o'zi. Men buni biroz anekdot qilib aytayapman. Sen bugun bittasini sevasan, ertasigini boshqasini sevasan, uchinchisini boshqasini sevasan. Senga har kuni yangi sevgi kerak. O'shaning uchun Abrorjon deb baqirib istoriyangga qo'yib yotibsan. Minus. Biz plusmiz biz. Biz bilan ro'bora kelma, portlab ketasan. O't chiqarib yuboramiz biz, ehtiyot bo'ling bizdan. Minus.
Aziz vatandaşlar, men ve bu atvet qilayotgan insanlar hiç kim içimge düşman emas. Fakat yine özlerine cevaplarını beri yaptı. Munisa Rizayeva ham o'zining cevabını beri yaptı. Domlalar ham bu narsani deb kimdir urushib, pichavozlik yoki sudlanish, unaqa narsa yok. Çünkü erkin fikirlash huquqiga hamma egadir. Ko'pchilik buni mesela ko'ryapti. Hali kimdir düşman deb o'ylayapti. Yo'q, unaqa narsa yok. Hiç kimga düşmançilik yoki adovat emas. Bu qaysir ma'noda piyar ham emas. Çünkü görüyorsunuz, realni cevaplar, realni tanqidlar bo'lyapti, xolos. Nima bo'lsa ham, hammaga insof bersin degan holatda bu videoda to'xtatib qolaman. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Like uchun alohida rahmat, obuna uchun albatta kattakon rahmat deb videoda aynan shu yerda tugatamiz. O'zingiz ehtiyot qiling.